Assalomu alaykum hamyurtlar. Bugun 2025-yil aprel oyi uchun tayyorlangan ko'chatlarimiz ekishga tayyor. Biz hozir Namangan viloyati Kosonsoy tumanidamiz. Bizda o'zimlar turlari 8 xildan ko'proq. Sizlarga kerak bo'lsa telefon raqamlarimizga telefon qilib yoki kelib ko'rib tanlab olib ketishlaringiz mumkin. Bizda yana 1 yillik, 2 yillik ko'chatlar ham bor.